Zino yaxshi ish emasda, uchta balo keladi zino qilib yurgan. O'sha zino deganda o'sha ayollarga borish ham tushuniladi, qizlar bilan telefonda gaplashish ham tushuniladi, ko'z zinosi ham tushuniladi, qo'l zinosi, qalb zinosi, hammasi zino deganda hammasiga balo bitta keladi. Zinoni yomonligi shuki, birinchisi rizqidan baraka o'chib ketib qoladi, ikkinchisi odamlarni qalbida mag'zub bo'ladi deganlar. Ya'ni mag'zub degani odamlar uni suymaydi. De kelsa ana kelyapti, yana odamlar diqqat qilib suymaydi. Odamlarning nazdida mahbub bo'lmaydi u banda. Mag'zub bo'ladi, teskari, g'azab qilingan bo'ladi. Hamma yomon ko'radi odam. Uchinchisi Xudoning g'azabi to'xtovsiz yog'ilib turadi, Xudoning rahmatidan uzoq bo'ladi. Yaxshi ish emas bu. Bo'ydoq bo'lsa zinoga yurib ketib qolyaptimi, tushib ketib qolyaptimi, uylansin, harakatni qilsin. Qarz olib bo'lsa ham uylansin. Zino qilgandan ko'ra qarz olib bo'lsa ham uylansin. Zinoga tushib ketib qolmaydi deb qarz olib kim uylanadigan bo'lsa, Alloh va'da bergan, uzalmasa man uzaman degan.